Mana Minsk mototsikl ish. Minskdan boshlaylik. Родной краска ga ekan. Oldi baloni родной, Petrochina, orqasi ham yangi ekan. Mo'ylovchalari bilan turibdi, yangi выписка, глушитель. Navro'zlarniki. Texpasporti bor ekan. Поворотный, стоп signal, fara, mana spidometr ishlaydi mana bu xil. Ko'tarilib qolibdi-ku bu 100 bu. Ha. Bo'ldi, ular ham ishli ekan. Puli 6,5 million ekan. O'tib berilgan joyi bor ekan. Hozir zavod qilib anaqa qilamiz. Ish. Ish 4 mi bu? Planeta 4. Planeta 4 электронный зажигание qilingan ekan. Заводской краска ga, fara, поворотный lar ishli ekan. Puli 3,5 million, kelishilgan joyi bu. Baloni yaxshi ekan. Manzil Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahar. Nomerni qoldiramiz. Arqa baloni ham yaxshi. Bir zavod qilib. Shavkatga Nexia olar ekanmiz. Zamok o'tgan. Ha. Bunikiniki. Buni zavod. Zamok pastga aka bu. Yo'q, shu pastga bitta bosish. Faralari ish qilib yonadi-da. Bo'l, o'chirib qo'yaver. Bahodir aka. Bo'l, bo'l, o'chiring.